Balkim bu yolg'ondir. Aldayapti menimcha. O'lganmi? Ha, u o'lgan. Sen o'ldirdingmi? Yo'q. Uni sovuqlik o'ldirdi. Balkim kasallik. Ha, mayli. Nima bo'lganda ham yaxshi bo'pti. Yaxshi. Ha. Va mutlaq farqi yo'q. Kasallikdan o'ldimi yoki sovuqlikdanmi, bitta bo'ri kamaydi. Endi kechqurun bexavotir uxla olamiz. Bu maxluq bizaga tegmaydi. Iflos qiynalib bo'lgan bo'lsin. Yaramas maxluq. Yaramas maxluq yashagisi kelgani uchunmi? Nima? Agar ular ov qilishmasa yeyishga narsasi bo'lmaydi. Hech narsa yemasa o'lishadi. Demak, o'lgisi kelmaganligi uchungina maxluqmi? Sen ularni oqlama. Ular tabiatdan shunaqa yovuz. Shuning uchun qiynoqli o'limga munosib. Fikrimga qo'shilasanmi? Bilasanmi, itlar bo'rilarni qarindoshi. Bizani deyarli farqimiz yo'q. Hazillashma. Sen umuman ularga o'xshamaysan. O'xshamayman. Manimcha bizani farqimiz faqat bittada. Man ov qilishim shart emas o'zimga ovqat topish uchun. Agar xo'jayin mani boqmaganida, man ham tirik qolish uchun o'ldirardim. Va o'shanda seni zulmatda kutayotgan yovuz man bo'lgan bo'lardim. Shu qorga ko'milib yotgan bechorani jasadi sallaga zavq berayotgan bo'lsa, iltimos qilaman. Bu zavqinglarni ichinglarda saqlanglar.